bugun Romay jamoasi Toshkent shahridagi mana bu birinchi skladimizni eshiklarini ochamiz, xudo xolasa. Sentrabej nasoslar, katta tonnaviy nasoslar, artizanga tashlaydigan, kanalga, zebrga tashlaydigan, fermerlarga ish beradigan hamma nasos deyarli bu yerda bor. 10 dyum, 12 dyumli nasoslar, to'g'rimi? Adashmasam. Bu yoqda bular uchun glubiniymi? Bular qiyin variantlar. Ha, qiyin variantlar, loyqa suvga ham qo'ysangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, Romay do'koni kuzatuvchilari. Bugun Romay jamoasi Toshkent shahridagi katta yopiq bazasini, skladidagi mahsulotlarni sizlarga birma-bir tanishtirib o'tamiz. Davron akam bilan birgalikda. Siz bu yerdan xohlagan turdagi mahsulotlaringizni ilgari faqat optimga do'konchilarga berar edik. Endi dehqonlar tarafdan ko'p sposlar, kommentariyada yozuvlar bo'lgani uchun endi siz bemalol kelib shtukka ham o'sha optim narxlarda olib ketishingiz mumkin. Ketdikmi Davron aka? Ketdik. Mana bu birinchi skladimizni eshiklarini ochyapmiz, xudo xolasa. Davron aka, bu yerdan qaysi brendlarni topsa bo'ladi asosan? Bu yerda hamma brend nasoslarimiz bor. Aslida kerakli nasoslar hammasi bor. Skvajnaga qo'yiladigan nasoslar, sentrabej nasoslar, katta tonnaviy nasoslar, artizanga tashlaydigan, kanalga, zebrga tashlaydigan, fermerlarga ish beradigan hamma nasos deyarli bu yerda bor, mavjud. Brendlarga keladigan bo'lsak, brendlar Zen brendniki bor, Ariol bor, Shimji bor, EPA bor, Pit bor, hammasi bor. Hammasi bor, hamma brend bor. Biz o'zimizda to'g'ridan-to'g'ri mana Romay kompaniyasini o'zining lichniy skladida siz hozir Xitoydan to'g'ridan-to'g'ri shu yerga kelib, viloyat bo'yicha o'sha yerdan tarqatiladi. Shu yerdan beriladi. Bemalol, endi dehqonlar oldin biz faqat do'konchilarga optim narxda berardik. Endi kelib bemalol shtukka ham o'sha narxda olsa bo'ladi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. Mana bu yerda ham skvajning katta 10 dyum, 12 dyumli nasoslar, to'g'rimi? Adashmasam. Keyin ko'p mijozlarimiz tarafdan skvajin nasoslar hammasi chugun korpus bo'ladi, skvajin nasoslar. Bu tomonda sentrabejni 220 ishlaydigan sentrabejni variantlar turibdi. Bu tomonga o'tamiz. U tomonda 380 ishlaydigan katta sentrabejni, katta kubali nasoslar bor. Bor, hammasi bor. Mana keyin Davron aka ko'pchilik so'raydi, mana bu men 2 gektarimga necha kilovatlik nasos qo'ysam bo'ladi, 4 gektarga qancha nasos qo'ysam bo'ladi shunga. Endi u savoliga javob biz oldin mijoz bilan gaplashib ko'rishimiz kerak. Sababi gektarga suvni rasmiylik qilish qiyin. Suvni qayerdan olishi bizga birinchi vajna. Masalan, kimdir skvajnadan oladi, kimdir ariqdan, kanaldan, zebrdan oladi, har xil joydan oladi. Unga biz o'zimiz konsultatsiya berib, maslahatini berib, imенно o'sha joyda o'ziga qaysi parametrdagi nasos, qaysi qulay ish beradi, qaysi u yerga to'g'ri keladigan modelni biz o'zimiz tanlab beramiz. Uning uchun birinchi bizga agar pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsangiz, bizni mutaxassislarimiz siz bilan bog'lanishadi. Bular sentrabej nasoslarimiz ekan, mana aka bu yoqda. Bular uchun glubiniymi? Bular qiyin variantlar. Ha, qiyin variantlar, loyqa suvga ham qo'ysangiz bo'ladi. Mana bu yerda skvajning 220 ga ishlaydigan nasoslar. 220 ishlaydigan skvajin nasoslar. Skvajning nasos 220 ga ishlaydigan nasoslarimizni yana bitta tushuntirib o'tamiz. Xonadonga. Ha, mana xonadon uchun bu 4 dyumgacha bo'ladi. To'g'rimi Davron aka? 4 dyumgacha, maksimal 4 dyumgacha bo'ladi. Ko'pchilik 220 voltga, lekin katta dyum nasoslar so'rashadi. 6 dyumli nasoslar yo'q. 220 ga maksimalni 4 dyumgacha bor. Endi napori ketaveradi ham. 4 dyum 2.6 kilovat, eng kattasi 2.6 kilovat, 4 dyum bo'ladi. 4 dyum degani 89 diametr bo'ladi. Masalan, tushuncha bo'lish uchun ushta bu 125 talik urilgan skvajna turbaga bemalol bu sig'ishadi. 89 diametrda bo'ladi. Maksimalni soatiga 10 tonnadan 12 tonnagacha, 15-16 tonnagacha ham variantimiz bor suv chiqarib beradigan. 220 ishlaydigan. Tak, mana bu ham bular poplovok variant nasoslarimiz. 200 talikka ham 220 ishlaydigan, 200 talikka ham variantlar bor. 200 talikda suv chiqaradiganlari bor. 150 talikda suv chiqaradiganlari bor. Ketdik. Demak, bu yerda shu avtomatikalar bilan asosan sentrabej nasoslarimiz ekan. Ikkinchi skladga ham ko'ramiz. Ikkinchi skladga o'tamiz hozir. Sizga farqi yo'q, qaysi brend mahsulotlari kerak bo'ladigan bo'lsa, hammasini biz O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. O'zingiz kelib, ko'rib, tanlab olishingiz mumkin.